Assalomu ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom va rahmatulloh, rahmat. Voy, ustoz, sizni anchadan beri kutib yuruvdim, shu gaplashaman, gaplashaman deb. Inshaalloh nasib qildi deb shu kunga. Salomat bo'ling. Ustoz, men uzun Toshkentdanman, ancha vaqtdan beri sizni ma'ruzalaringizni ko'p bahslaringizni eshitib yuraman. Yaqinda bitta ishxonamizdagi bitta bola bilan bitta masala bo'yicha ozgina shu endi shu sizdan eshitgan ma'ruzalarim bo'yicha shu o'zimga keraklarni olib kerakmasini chiqarib kelganman. Shular bo'yicha ozgina bahslashib ketib qoldi-da endi. Bir ani tortishib qoldi shu gap bo'yicha. U aytyapti menga nima bo'ladi? Ana hayajonlanib qolamanda ustoz noto'g'ri tushunmaysiz ozgina. Shunaqa bahslashmoqchi bo'lib aytyaptiki menga bu Turkiyaga chiqib ketish kerak, ahli ilmlar bor deyapti. Kim ahli ilm Turkiyada desam, Abdulla Zufar, Samarqandiy, u bu mana shunaqa shularni gapiryapti, Suriyaga ketish kerak deyapti. Man shahid bo'lsam, ota-onam uyimdagilarni jannatga olib kirib ketaman deyapti. Kim men unga savol beryapman. Menga qara, san o'zi asli shu ani Suriyaga borib ani jihod qilmoqchi, o'zi bilasanmi ma'nosini, jihod nimaligini bilasanmi desam, menga ani Toba surasini qo'yib beryapti. Toba surasini qo'yib beryaptida qarang deyapti, mana shu oyatlarda deyapti, hattoki ota-onangizga qarshi chiqib bo'lsam jihod qilish kerak. Aka Qur'onda keltirilyapti-ku bu narsa. Deb menga gapiryapti. Kim aytyapman unga? Sen o yakka borasan doğma igruşka bölesen doğma. Sana koniyini evazige doğma uşattigile maza kıladı doğma. Ben şuna ki maruzalan eşitken ben ki sana şu maruzalan eşitken siz de bitti maruzalan izi kul bir oğma. Yani o havarı bitti havarı çıbılan bahs kıyan izi kul bir oğma. Bana kare doğma. Bu siyasi oyun etti cüde kaptı oyun bu attı. Desem yok doğattı siyasi oyunmez bu. Bu şunaqa ani borishimiz kerak biz bu yoqqa u yoq deyapti. Keyin men aytdim san bilan gap talashib bo'lmas ekan. Man san bilan hozir gap talashib foyda topmayman desam Toba surasini qo'yib beryaptida ani Toba surasini qo'yib beryapti YouTube'dan deb tegi perevodida ham ko'rib turibman. Hattoki ota-onangizga bo'lsa ham qarshi chiqib jang qiling u bu deb mana shunaqa narsani qo'yib beryapti. Keyin man o'zi ustozim bilan ani to'g'ri talashgim kelmadi. Tavba surasi 44-chi oyatni qo'yib berdimi? Shunaqa qaysidir shunaqa oyatni nechidir oyatini qo'yib berdi. Keyin men o'zicha talashgim kelmadi u bilan. Bo'ldi, o'zi. Xo'p. Hozir ovozim o'zim chiqib ketib qoldim. Xo'p. Tavba surasi 44-chi oyatni avvalan bittasi shunaqa qilib dalil keltirib odamlarni aldagan edi. Bu sura, bu oyatni o'qib tafsir qilib berganman o'sha paytda. Ular o'sha imomdan ham ruxsat so'rab o'tirilmaydi. Hatto payg'ambardan ruxsat so'rab o'tirilmaydi. Jihodmi ketilaveradi. Mana shu oyat deb o'sha Tavba surasi 44-ni keltiradi. Alloh taolo bu surada aytadiki, "La yasta'zinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ay yujahidu bi amwalihim wa anfusihim." Vallohu alimun bil muttaqin. Sizdan Allohga oxirat kuniga iymon keltirganlar mollari va jonlari bilan jihod qilishliklari uchun ruxsat so'rab o'tirishmaydi. Vallohu alimun bil muttaqin. Alloh taqvodorlarni o'ta biluvchi zotdir. Ana ko'rdinglarmi deyapti. Ha, nimani ko'rdik? Ana payg'ambardan ruxsat so'rab o'tirmas ekan. Imoming nima deyapti? Ota onang kim deyapti? Payg'ambardan ruxsat so'rab bo'lmaydi-ku deyapti. Bu Qur'onni o'qib, o'zini xohlagan narsasiga, uslubiga ishlatishga harakat bu. Bu shirk bu. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Qur'on ilmini bilmasdan turib Qur'onga ma'no aytgan odam joyini jahannamdan tayyorlab olsin deganlar shu odamlarga tegishli. Bu oyat nasx birodarlar. Bu oyat nasx bo'lgan, ya'ni hukmi nasx bo'lgan. Rasulullohdan ruxsat so'ramaydi degandan keyin boshqa bir oyatda
Ya Resulullah'dan ruhsat soruyorsan diye. Bu Tabariyeke. He? Ben size ustaz size bitti maruziyizi eşitkendim de ben ungeyti olmendi soğul bir olma. Biz masum ahu gediye kızaydı gen yarımı da tohtat bu yapsın. Uzur hop hop. Ben topladığınızı böyle ben uzur. Hop. O'zi asli bu oyat munofiqlar haqida edi. Munofiqlar kelib jihodga chiqmasak maylimi deb izn so'rashgan. Jihodga chiqsak maylimi emas. Jihodga chiqmasak maylimi? Tabuk g'azotida nozil bo'lgan bu. Tabukda. Payg'ambar alayhissalom e'lon qilganlarida munofiqlar kelib bitta-bittadan uzr aytishgan. Biz chiqmasak maylimi? Eshigimiz orqasi ochiq, ayollar bor. O'shaning uchun ruxsat maylimi deb so'rayvergan, so'rayvergan. Rasululloh zohiriga qarab xop deb chiqarib olganlar, ruxsat beraverganlar. Alloh taolo aytganki, iymon keltirgan odam bunaqa paytda izn so'rab o'tirmaydi sizdan degan. Tabuk butun millat hammasi e'lon qilingan jihod u. Dushman bostirib kelyapti Rim tomondan, ularga qarshi o'q Tabuk tomonga borib jang qilish kerak. Munofiqlar ruxsat so'ramasdan, ya'ni chiqmaslikka izn so'ragan oyatni sizga o'xshagan sodda do'stlarimizga chiqishlik uchun izn so'rama deb talqin qilyapti. Bu bir. İkincisi, bu ayet nasx bo'lgan. Allah subhanahu wa ta'ala Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan ruhsat soruşlikke başka ayette buyurgan. Bana bu teyit yaptı. La yasta'zinuke allazine yu'minuna billah. Fahada ta'yirun lil munafiqi. Hine ista'zanu fil qu'ud fil cihani cihat min gayri uzrin. Uzursiz hiç kanaka bahane yok peyitte kilipti Resulullah'tan ben çıkmasam meyli mi deyip soracağım. Çıksam meyli mi mez. Ota anadan çıksam meyli mi deyip soraladı. Çıksam meyli mi deyip soraladı bunu. Çıkmasam meyli mi deyip soramaydı degani. O bütün ümmette başı gekigen cayını tepesi gekigen bu. Bu ayet nasıl bugün dostlar? Adır nasıhını, adır Taberi'de mez. Kurtubi'de gekigen benimce. Kurtubi aytadı bunu. Hazır. Yaparsan burada mıyım domlu? Yok yok, otak durayım. Hazır. Tabi sonrası. Kurtubi, İbn-i Kesir. Hop. Ahir. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. يعني تبرين وش مزهمت؟ سدان إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر. آخرتك الله كإيمان كيلتر مجلر كيلب سدان إذن سورشاد. قلبلاردا ارتباط بوجان شو بحسب أرلار إذن سورايد. فهم في ريبهم يترددون. Ular o'zlarini shubhalarida taraddud qilib o'tirishdi degan. Endi qarang. Wa kana jama'atun min ahli al-ilmi yarawna anna hatayni al-ayataini mansukhatani bil-ayati allati zukirat fi surati an-nur. Ahli ilmlar bu masalada jamoat bo'lgan ahli ilmlar ittifoq qilishadiki, bu ikki oyat Nur surasidagi oyat bilan nasx qilingan deb hadis keltiryapti. 16769 hadis. Haddathana ibn Humayd qol, haddathana Yahya ibn Wadih anil Husayn an Yazid an Ikrima wal Hasan al-Basri qala qawluhu la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi ila qawlihi fahum fi raybihim yataraddadun. نسختهما الآية التي في النور إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله إلى إن الله غفور رحيم. نور سورة 62 آية شنو أوكسيز أتى أمر جميعا بوغان بطن أمتك على قدر بوغان مسألة لاردة سيزدن رخصة سورة سن ديگان الله تعالى جهات جماعة أمنين إشي مي ها يوكي مني شخصي أيلام إشي مي يوك جماعة كتك إشي ruxsat so'raladi unda. Bu oyat nasx bo'lgan. Nasx oyatni
hukmi mansux bo'lgan oyatni dalil qilib olishib yoshlarni aldashyapti. Hali ham aldashyapti. Men bularga javob berganman. Javobni eskirtirishdi. Qor yog'di, izlar yopildi, yana yangitdan boshlashyapti. Yana yangitdan javob berib qo'yyapmiz mana. Bu oyatni dalil qilib, 44-45 ni dalil qilib, mana hech kimdan izn so'rab o'tirma. Payg'ambardan ham izn so'ralmagan u. Ha, nima qilasan ota-onangdan izn so'rab? Nima qilasan imomlardan izn so'rab? To'g'ri chiqavor deganlar yolg'onchi odamlar. Tafsiri chekiga surib qo'yib, o'zini aqli bilan, o'zini siyosiy maqsadiga Qur'onni ishlatmoqchi bo'lgan odamlar. Bilib turib qilayotgan bo'lsa, tog'ut o'shalar. Shirk keltirishyapti. Alloh aytmagan narsa bilan hukm chiqarishyapti. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ Ayetiga tushadi shular. Allah nazir qilmagan, Allah nasx qilgan, hukmini to'xtatgan oyatni hukmda deb sizga yidirmoqchi. Va sizga nasihat, birinchi nasihat, Markaz TV'danman deb yozib olganingiz noto'g'ri, boshqa odamlarning haqqi bor bo'ldi. Ikkinchi, do'stim tortishmang ular bilan. Bahslashmang, kerak emas. Siz hayotda iqtisodiy tomoningiz, ilmiy tomoningiz, oilangizni tutumi, farzand tarbiyangizda musobaqalashing. Shu narsada siz, ya'ni mutaxassis bo'ling, yetuk kadr bo'lib yetishing, ular kelib sizdan ish so'rasin. Ularga borib nima deb tushuntiraman desangiz, mana hozirgidek taxassusingiz yo'q, bilmaysiz, bahslashasiz, borib ikkilanib qolasiz. Nimaga? Baza yo'q. Tagida mavzuni asl mohiyatini bilmaysiz. Natijada shubhaga tushasiz. Siz-ku aqlingiz xususiy joyida ularni aytganiga gapiga kirmassiz. Lekin siz qilganingiz singari 10 ta odamni ichidan 2tasini aldasa ham yetadi ularga. Xalqni rasvo qilishlik uchun podani ichidagi bitta tirraqi buzoq yetadi. Hamma yo'ni loyqa qilib tashlash uchun. O'shaning uchun ularni bozoriga ya'ni mahsulot bermang. Bahslashish ularni bozori. O'shaning uchun biz aytamiz, shu joyda yana aytib ketay. Ateist guruhlari bor. Radikal ateistlar bor. Diniy nizo qo'zg'ash uchun harakat qiladi. Ba'zilar o'shaqqa borib eshitib o'tirdi. Nasihat qildi, "Go' kirmanglar. Mutaxassismaslar. Sizlar bu mavzuni bilmaysizlar, kirmanglar, shubha yomon narsa." "Ya", dedi, "hech narsa qilmaydi", dedi. 4ta 5ta odamni bilamiz, ateist bo'lib ketdi. Bir 20-30 tasi musulmon bo'ldi ateistlardan bizga qaytib, ya'ni Alloh bizni bu masalada hozircha g'olib qilib turibdi. Lekin qaytargan odamlarimiz, ma'lumoti yo'q odamlar kirib olib, tuppa tuzuk hoja akalarining o'g'illari kirib olib, ularning gapini eshitib ateist bo'lib qoldi. Baza yo'q. Shubhaga tushadi, shubha yomon narsa. O'shaning uchun ulamolar aytadi. Jiddiy mavzularda, chuqur mavzularda ko'pchilik tushunmaydigan mavzularda ommaning oldida bahs qilmaslik kerak deydi. Nimaga desa, omma deydi omma. Bahslardagi shubhali dalillarni qalbiga olaradi. Ya'ni shubhali dalillarni ham aytasiz-u, masalan, manaqa deysizlar-u, ha, bunga raddiya bu deysiz. Ular manaqa deysizlar-u degan shubhali dalillarni qalbiga olaradi. Ularga qarshi bergan raddiyangizni tushunmaydi. Keyin natijada shubha bilan qop ketadi, haliga odamga zarar bo'ladi. Shuning uchun birodarim, harakat qiling boshqa o'zingizni sohangizni rivojlantirishga. Bu endi do'stingizdir, birodaringizdir, ularni ham shu narsadan qaytarmoqchidirsiz. Bu niyatingizga Alloh ajr bersin-da, savob bersin-da, lekin masala chigallashib ketmasin. Hayotda ko'rsating ularga kimligingizni, ular kelib yalinsin sizga. Ana o'shanda sizni da'vatingiz go'zal bo'ladi. Yusuf alayhissalotu vassalom zindonda o'tirarkanlar, zindonda atrofdagi odamlarga shunaqangi muomala qildilarki, shunaqangi insoniy, shunaqangi yetuk, komil axloqni ko'rsatdilarki, odamlar kelib ehtiyojlarini so'ray boshlashdi. "Seni biz ajoyib inson, komil inson ko'ryapmiz. Bizni mana bu ishimizga javob aytib ber. Biz tush ko'rdik, tushimizni ta'birini aytib ber", deyishdi. Shunda Yusuf alayhissalom nima dedilar? "Sizlar muhtoj bo'lib turibsizlar menga. Ovqat kelguncha sizlarni tushinglarning ta'birini aytib beraman-da, lekin Allohdan o'zgaga men ibodat qilmayman", dedilar. Ana u gap ta'sir qiladi. Sizga muhtoj bo'lib sizdan narsa so'rab turganda siz da'vat qilsangiz ta'sir qiladi. Lekin teppa-teng saviyada, birinchi ko'rganingizda sohadan xabaringiz yo'q, gapirsangiz shubha tarqatiladi. Va sizga, menga
u do'stingizga, atrofga, oilangizga zarar yetadi. Xalq, millat o'laroq zarar biz ko'ryapmiz-ku. Necha marta aytdim men, mana shularni oilalari bizning qo'limizda qolib ketdi. Shularni oilalarini 5 ta mehr operatsiyasi bilan O'zbekiston olib kelib, hozir uy-joy bilan ta'minlab, o'shalarni ish bilan ta'minlayapti, pulini beryapti. Ular borib turib, O'zbekistonni hammani kofir deb, borsak o'ldiramiz deb o'zlari o'lib ketdi. Bola chaqalari qolib ketdi, ularni olib kelib, boshini silayapti bizning millat. Hozirgi hukumat. Men shuning uchun bu hukumatni qo'llab-quvvatlayman. Nimaga? Amalda ko'rsatib qo'yibdi. Ular gapiryapti, bular amalda ko'rsatib qo'yibdi. Mana shunaqa bo'lishimiz kerak. Tushunarlimi? Tushundim, domla. Rahmat, men siz o'zimga kerakli xulosalarni oldim sizdan. Salomat bo'ling.